Tomorqa daromad manbayi bu quruq gap emas, omilkor. Ishning ko'zini biladigan yurtdoshlarimiz kaftdek tomorqasidan samarali foydalanib, yaxshi daromad qilyapti. Shuning orqasidan ro'zg'orini boqyapti. Kam bo'layotgani yo'q. Hozir havola qilinadigan reportajimiz ana shunday uddaburon ishning tadbirini biladigan dehqonlarimizning faoliyati haqida. Tomorqadan mo'l va sifatli oziq-ovqat mahsulotlari yetishtirishda xonadon egalari faoliyatini rivojlantirishga qaratilayotgan yuksak e'tibor bugun har tomonlama o'zining samaralarini bermoqda. Mana masalan, ma'lumot o'rinda aytadigan bo'lsak, hozirgi kecha kunduzda Buxoroda jami 43101 gektar aholi tomorqasi mavjud. Tabir joiz bo'lsa, keyingi yillarda shaxsiy ekin maydonlariga munosabat ijobiy tomonga tubdan o'zgarganligi ko'z o'ngimizdagi ayni haqiqat. Chunki davlat tomonidan xalqimizning yerdan foydalanish bilan bog'liq tashabbuslari doimiy qo'llab-quvvatlanmoqda. Keling, mavzuni viloyatning janubi sanalgan Olot tumani misolida davom ettirsak. Tumandagi Bo'ribek Chandir mahallasida fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi hamda hokim yordamchisi o'zaro hamkorligida grant mablag'lari orqali 30 ta ixcham issiqxona ishsiz ayollarga bepul qurib berildi. Ayni paytda issiqxonalarda ertangi mahsulotlar yetishtirishga jadal kirishilgan. Orol dengizi havzasining iqlim o'zgarishlariga moslashish dasturi doirasida grant mablag'lari ajratilayotganligi to'g'risida bizlarga Jondorda seminar bo'lganda eshitib, shunda o'z loyiham bilan qatnashdim. Meni loyiham mana har bir xonadonni birlashtirib kooperatsiya usulini tashkil qilish edi. 3 ta kooperatsiya tashkil qildim. Asosan ayollarni ishga olishini ta'minlab 30 ta xonadondan 30 nafar ishsiz fuqarolarni ishga oldim. Bundan 28 nafari ayollarni ish bilan ta'minlashga erishdik. Jahon taraqqiyot bankining grant mablag'lari hisobidan har qaysi xonadonimizga 1 sotiqdan issiqxona qurish berishga erishdik. Bir paytlar aholi tomorqalaridan asosan bahor va yoz oylarida mahsulot olinganligini keksa avlod vakillari yaxshi eslaydi. Bugungi kunda esa 4 faslda ham yer ona zamin bo'sh turgan emas, chunki xalqimiz tomorqaga yondashuvda zamonaviy usullardan omilkorlik bilan foydalanmoqda. Buning uchun yurtimizdagi erkin mehnat sharoitlari qo'l kelyapti. Bo'ribek Chandir qishlog'ida yashovchi Charos Ro'ziyeva ham oilasi dasturxonning to'kin bo'lishiga va bozorlarni arzon qilishga bel bog'lab ish yuritmoqda. Men uyda ishsiz edim. Kichkina tomorqamiz bor edi. Bunga issiqxona qurishga iqtisodiy imkoniyatimiz yo'q edi. Mahallaga murojaat qildim va ular menga shunday issiqxona qurib berishdi. Endi bundan hozir pomidor yetishtirib, hosil olishga harakat qilyapmiz. Mana allaqachon pomidor ko'chatlarini o'tkazdik. Endi aprel oyiga xudo xolasa ko'chatlarning hosilini chiqaramiz. Qish bo'lishiga qaramay, kichik maydondan katta daromad olayotgan zahmatkash ayol. Tuman fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi vakillari bilan hamkorlikda Qolotning chekka hududi sanalgan Nurobod mahallasida bo'lganimizda tomorqa egasi Fazola Jalilovaning shijoatkorligi e'tiborimizni tortdi. Negaki, uning plyonka ostiga ekkan gulkarami mo'l hosil va yaxshigina daromaddan darak bermoqda. Shuningdek, unga qarashli shifobaxsh qovoq nihollari ham yashnab turibdi. Biz tomorqani xazinaga qiyoslaymiz. Har yil tomorqamizdan bir yozda emas, qishda ham daromadimiz yaxshi bo'ladi. Yilda ana shu daromad orqasidan o'g'illarimizni uylantirib, imoratlar qurib, daromadimiz yaxshi. Masalan, shu gulkaram ektik noyabr oyidan daromadimiz yaxshi. Noyabr oyidan ekib, yerlarni tayyorlab qo'ydik, mahalliy o'g'itlar berib dekabr oyida yerga chiqardik buni. Mart oyining oxiriga, 1-aprelga tayyor bo'ladi bu narsalar. Shuning orqasidan ko'p daromadlar ko'ramiz bizlar. Aytish mumkinki, xalqimizning mehnatsevarligi yurtimizdagi farovonlik kafolatidir. Qorako'l tumanidagi Qorako'l mahallasiga qarashli bo'lgan Qaymoqchi qishlog'iga yo'lingiz tushsa, uzoq-uzoqdan issiqxonalar ko'zga tashlanib turadi. Masalan, shu qishloqda yashovchi Shahriniso Behbudovaning issiqxonasida parvarish qilinayotgan pomidor nihollari gulga kirdi. Bundan avval bu yerda bodring yetishtirilib, yuqori daromad ko'targan edik. Mana endilikda pomidordan ham yaxshigina hosil kutyapmiz, deydi tomorqa egasi. Biz bu issiqxonani qurganimizga mana 3 yil bo'libdiki, 3 yildan buyon buning foydasini, daromadini ko'rib boryapmiz. Yiliga 3 martagacha foydalanib mahsulot yetishtiramiz. O'z dasturxonimiz to'kin, sochin bozorga ham chiqarib foydalanib kelmoqdamiz. Bundan tashqari oilamizda 3-4 kishi shu bilan foydalanib, ish bilan mashg'ul bo'lib band bo'lmoqda. Mana ko'rib turgan pomidorlaringizni biz yanvar oyining 10-chi chislasida ekdik. Tizimimiz tomchilab sug'orish, issiqligi bor. Mana shu ahvolga keltirib yetishtirib kelmoqdamiz. Nasib bo'lsa 1-2 oylarda dasturxonga
çıkaramız. Bugün Buxoroning olis ve yakın hududlarda aholi tomorqa koni foyda ekanligini to'la tushunib yetdi. Buxoro tumanidagi Rabotak mahallasi mashhur dehqonlar ve iş ko'zini biladigan tomorqa egalari yurti. Bu yerda nafaqat yoz faslida balki qish kunlarida ham o'z ekin maydonlaridan samarali foydalanib kelayotgan xonadon egalari ko'pchilikni tashkil etadi. Ushbu hududda yashovchi Laziz Jo'rayevning ish tajribalari bilan yaqindan tanishdik. Qahramonimiz ixcham issiqxonasida yiliga 2-3 martagacha oziq-ovqat mahsulotlari yetishtirmoqda. Mana u hozirgi kecha kunduzda pomidor nixollarini parvarish qilib mo'l hosilga mustahkam zamin yaratyapti. Albatta, fidoi tomorqa egasi halol mehnati orqali oilasi daromadini mustahkamlash bilan birga bozorlarni to'ldirishga munosib hissa qo'shmoqda. Nurulla Jumayev xonadonida ham bo'lib, yerga, ona zaminga ijobiy munosabatning guvohi bo'ldik. Bu joyda ham ertangi pomidor parvarish qilinib, to'kinlik va manlik masalasi hal qilinmoqda. Keyingi yillarda tomorqa egalarining zahmatli mehnati orqali bozorlarimizda pomidor, bodring va boshqa sabzavot mahsulotlari anchagina arzonligi ta'minlandi. Bunda rabotaglik dehqonlarning ham o'z o'rni bor. Ana shu yerda 1750 ta nihol qurganmiz. Ana shu nihollardan nasib bo'lsa shu 8,5 9 tonnaga qarab hosil olamiz. Endi 100 million so'mni chetlab yutirimiz. Nasib bo'lsa Xudo dehqonchiligini bersa, hammaga bersin. Qatoriga biz ham. Bundan oldingisi bodringga ko'ydik. Bodringdan ham yomon bo'lmadi, yaxshi hosil oldik. Ondan ham bir 10 millionlik foyda ko'rdik. Yangi yilgacha bodringni sotib bo'lib, yerini bir oziqlantirib, keyin yangi yildan keyin shu 3 yanvarga qarab nihollarni keltirib qurdik. Bir tonnalik bo'shka bor. O'shanga qo'shib tomchilab sug'orsak, doriga foydasi bor. Ildiz ham yaxshi-da, oziq oladi-da. Chuyaga qaraganda tomchilash yaxshi. Tashabbus egalarini qo'llab-quvvatlash orqali issiqxona xo'jaligini rivojlantirishda Kogon tumanida ham bir qator amaliy ishlar olib borilmoqda. Hozirgi kecha kunduzda yurtimizda oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash hamda ichki va tashqi bozorga mahsulot chiqarish salmog'ini oshirishda tadbirkorlarning olib borayotgan sa'y-harakati samarali bo'lyapti. Buning uchun davlatimiz tomonidan qulay imkoniyat va zarur imtiyozlar yaratilgan. Keling, aniq misollarga o'taylik. Bugungi kunda tumanning Beklar qishlog'iga yaqin hududda ishbilarmonlar kuchi va g'ayrati bilan 9 yirik issiqxona xo'jaligi tashkil etilgan. Albatta, issiqxona xo'jaligini rivojlantirish qolaversa shu orqali yuqori daromadga ega bo'lish oson emas. Buning mashaqqatlari ko'p. Kogon tumanining Beklar hududida ish olib borayotgan tadbirkorlar esa qiyinchiliklarni ilm va yangi innovatsiyalar yordamida bartaraf etib, to'kinlikka munosib hissa qo'shmoqda.